Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 8-mart, yakshanba, 2026-yil. Boboshbek bozoridan ko'rsatyapmiz. Opa, nechi pul deyapsiz bularni? Mana yoqasi borlari nechi pul mana shusi? Yoqasi bori ham, yo'g'i ham 15 mingdan. Bularda? Bu standartligi, bu razmerligi. 15 ming so'mdan ekan pachkaga. Pachkaga. Sizda faqat pachka sotiladi. Bular razmerlikmi shunda? Yoqalilar standart. Bular standart ekan. 5 yoshga tushar ekan. Bular yoqasiz. 6-7 yoshga tushadi. 6 yosh, 7 yoshga ekan. Materiali nima bularni? Hammasiniki? Material Lacoste ekan. Bu tomonchi? Bu tomon ham shunaqa, boshqacha pechatlilari ham bor pastda. 15 ming so'mdan a hammasi, shundaymi? 15 ming so'mdan ekan. Telefon nomeringiz nechi? Telefon nomeringizni aytib yuboring. Nomerlari 90lik 509 27 71 ga telefon qilasizlar. Mana shu faqat pachka sotiladi. Pachkada nechtadan? Pachkada ikkitadan. Pachkada ikkitadan bo'lar ekan. Blogda 20 tami? Telefon qilaverasizlar. Mana shu mahsulot kerak bo'lsa mana. Yosh bolachalarga.